Boki tumanida 127445 nafar aholi uchun 5 ta oilaviy shifoxona, 3 ta oilaviy shifokorlik punkti va ko'p tarmoqli markaziy poliklinika faoliyat ko'rsatadi. 7 sonli oilaviy shifoxona Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan bo'lib, 5 ta mahalladagi 14480 nafar aholiga xizmat qiladi. Hududda 1 yoshgacha bo'lgan bolalar 306 nafarni, 14 yoshgacha 4116 nafarni, o'smirlar 612 nafarni, tug'ish yoshidagi ayollar 3500 nafarni, nogironligi bo'lgan fuqarolar 78 nafarni tashkil etadi. Bo'ston oilaviy shifoxonasida 2 nafar umumiy amaliyot shifokori, akusher-ginekolog, stomatolog kabi mutaxassislar xizmat ko'rsatadi. Boki mahalla fuqarolar yig'ini oilaviy shifoxonadan 15 km uzoqlikda bo'lib, bu hududda 2465 nafar aholi istiqomat qiladi. Buning uchun Toshkent viloyatidan onkolog, tuman ko'p tarmoqli markaziy shifoxonasidan pediatr, endokrinolog, oftalmolog, nevropatolog, akusher-ginekolog va boshqa tor mutaxassislar jalb etildi. Muhtaram prezidentimiz tomonlaridan 2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb nomlanishi va buning natijasida mana yil boshidan boshlab demak respublikamizning olis chekka hududlari mana shuni isboti sifatida bugun biz mana shu topshiriq asosida dastlab Toshkent viloyatining Bo'ka tumanining Bo'ka mahalla fuqarolar yig'inida 6 ta qishloqda bugun istiqomat qilayotgan 2645 nafar aholini to'liq demak chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazib kerak bo'lgan tor mutaxassislarni jalb qilgan holda tibbiy jihozlangan mobil poliklinikalarimiz bilan birgalikda bugun davolanish jarayonlari boshlandi. Hududimizda demak bugun mana Bo'ka mahalla fuqarolar yig'ini bilan Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inining orasida masofasi qariyb 15 kilometrni tashkil etayotgan bo'lsa, bugun aholiga tibbiyotni kafolatlangan va sifatli tibbiy xizmatni yanada yaqinlashtirish maqsadida chekkadagi mahallani o'zida sendvich paneldan juda zamonaviy qilib bugun barcha tibbiy jihozlar bilan jihozlanadigan demak zamonaviy tibbiyot punkti ya'ni poliklinikasini qurish jarayonlari boshlandi. Endi bu ushbu ishlarimizni biz demak bu bir martalik aksiya emas, buni tizimli ravishda mamlakatimizning barcha mana shunday olis, chekka, uzoq hududlarda joylashgan mahallalarimizni bugungi demak aholini ijtimoiy yashash turmush tarzini yaxshilash va ularga iqtisodiy ko'maklashish maqsadida tizimli kompleks yondashuv ishlarimiz boshlandi. Shuningdek, mana demak tumanni o'zida nafaqat bu ushbu mahallani o'zida tumanni o'zida ixtisoslashgan tibbiy xizmatni ko'lamini yanada kengaytirish maqsadida juda katta amaliy ishlarni demak boshlab yubordik. Ko'rik boshidan 1789 nafar aholi tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, 895 ta yuqumli bo'lmagan kasalliklar aniqlandi. Ulardan 62 nafari statsionar sharoitda davolash uchun tuman markaziy shifoxonasiga, 36 nafar viloyat shifoxonalariga 17 nafar va respublika ilmiy amaliy markazlariga 7 nafar bemor davolash uchun yotqizildi. 2 nafar bemorga davolanish uchun sihatgohga yo'llanma berildi. Shuningdek, aholiga 18 turdagi homilik dori-darmonlari tarqatildi. Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari va tor soha mutaxassislari tomonidan 21 ta xonadonga tashrif buyurib, bemorlar kerakli dori-darmonlar bilan ta'minlandi. Bo'ka tumanidagi Ko'korol mahalla fuqarolar yig'ini aholisi ko'p yillardan beri o'z hududlaridagi tibbiy ko'rik punkti yopilganidan aziyat ko'rib kelmoqda edi. Sababi tuman poliklinikasiga borish uchun ancha masofa bosilishiga to'g'ri kelar edi. Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari bu hududdagi muammolarni aholi murojaatini o'rganib chiqib, 7 sonli oilaviy poliklinikaning filialini mazkur hududda ochdi. Chekka hududlardagi ijtimoiy muhofazaga muhtoj, ta'minotida muammosi bo'lgan, ayniqsa salomatligi bo'yicha turli kasalliklar bilan uzoq yillardan beri dispanser nazoratida turgan, lekin davolanishga muhtoj, ayniqsa mablag' masalasida qiynalib, joylarda mana shu muammoli holatlarni o'rganish o'tkazildi. Eng asosiysi mana shu Bo'ka mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 14 mingdan ortiq aholini joylardagi muammolar o'rganildi. 5 ta qishloq tarqoq joylashgan. Mana shu tarqoqligi tufayli joylardagi optimizatsiya natijasida qishloq vrachlik punktlarini yo'qotilish kuzatilgan. Bu esa joylarda ko'pincha aholining noroziliklariga olib kelganligini ham aniqladik. 7-chi oilaviy poliklinikani filiali sifatida, Ko'korol filiali sifatida faoliyat olib borayotgan bu tibbiy
markazımız ham mana şu 5000'den ortiq bo'lgan mahalla fuqarolar yig'iniga xizmat ko'rsatadi. Lekin filial sifatida bo'lgandan keyin bu yerda demak vrachlarimiz ma'lum bir kunlari kelib ketishi, aholiga esa bu nafaqat noqulaylik, balki ularning ham noroziliklariga sabab bo'lyapti. Chunki 5000dan ortiq mana shu aholini tahlilini o'tkazganimizda ularning 40%dan ortig'i turli kasalliklarga chalinganligi, 10dan ortiq nogiron, demak nogironi bor oilalar borligi, jarrohlik amaliyotiga muhtoj bo'lgan oilalar ham mavjudligi aniqlandi. Hozir mana shu 10dan ortiq demak viloyatimizdan o'sha viloyat muassasalarida faoliyat olib borayotgan mutaxassislarimiz tomonidan o'tkazilayotgan tibbiy ko'rik natijasida biz mana shu aholimizni bu yerda demak avvallari Ko'korol qishloq vrachlik punkti bo'lganligi, mana shu narsalar o'rganib chiqilgan holda ushbu Ko'korol filialini qayta demak qishloq oilaviy poliklinikasi sifatida qaytadan faoliyatini tiklash masalasi ko'rib chiqildi. Va bu mana shu yerdagi xalq tomonidan ham juda iliq kutib olindi. Bu yerga Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tegishli asbob-anjomlar bilan ta'minlanishi, tegishli dori-darmonlar bilan, eng asosiysi kadrlar bilan ta'minot masalasi mana bugungi o'zida hal qilindi. Bu yerda birinchi navbatda homilador ayollar, yosh bolalar uchun tibbiy ko'rik tashkil etildi. Mahalliy aholi tibbiy punkt ochilishining ilk kunidanoq o'z sog'liqlari uchun befarq bo'lmay ko'rikka kelishdi. Ularning o'z mahalla hududlarida poliklinikaning faoliyat yuritishi juda xursand qildi. Endi aholi uzoq masofa bosib o'tmay tibbiy ko'rikdan o'tish imkoniyatiga ega bo'ldi. Mana shu poliklinikamiz yopilib ketgandi. Rossiya ham qiynalayotgandik. Uzoq joylarga borib, homiladorlar ertalab kelsa kechga kelardi. Rossiya qiynalar, laboratoriyaga ham topshirishga rossiya qiynalardi el xalq. Rossiya qiynalganlar ko'p. Yo'l kira sarf qilib kerak bo'lsa, yo'l kira topib borib o'sha yerga borishga qiynalar, davlanasi chiqqanlar, yotib qolganlar bor. Ochilgani uchun xudoga shukr, prezidentimizga mingdan ming rahmat. Bizi bu qishlog'imizda 750 ta fuqaro yashaydi. Undan tashqari qishloqqa biriktirilgan 3 ta 4 ta qishloqlarimiz bor. Hamma qiynalib, yo'l kira sarflab borib kelishdi deb Bo'ka tumanimizga. Bizda hozir UZI, nervpatolog, ginekolog bor ekan. Bundan tashqari endokrinolog bor ekan, hammasi rahmat, ko'rikdan o'tdik. Aynan shu tumanning Jag'albayli qishlog'ida istiqomat qiluvchi Ergash Xatamqulov uzoq yillar davomida ichki ishlar sohasida ishlab kelmoqda edi. Sog'lig'idagi o'zgarishlar sabab shifokorga murojaat qiladi. Unda jigar sirrozi aniqlanadi. Bu kasallikni chet elda davolatish, jarrohlik amaliyotini amalga oshirish uchun esa 30.000 AQSh dollarida mablag' talab etiladi. Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari tomonidan Bo'ka tumanidagi aholi sog'lig'ini yaxshilash borasida chora-tadbirlarda bu holat aniqlandi va mazkur jarrohlik amaliyoti chet elda emas, O'zbekistonda ham amalga oshirilishi mumkinligi, uning uchun talab etiladigan barcha mablag'lar vazirlik tomonidan qoplanishi belgilandi. Bu sa'y-harakatlarning barchasi aholining reproduktiv salomatligini mustahkamlash, onalik va bolalikni muhofaza qilishga, shuningdek tibbiy xizmat ko'rsatishning samaradorligi, sifati va qulayligini oshirishga xizmat qiladi. Zero, sog'liq inson hayoti uchun eng kerakli ne'matlardan biridir. Bu yo'nalish esa davlatimiz ijtimoiy siyosatining muhim negizi hisoblanadi.